oilaviy tadbirkorlik bo'yicha barcha fuqarolarga beriladi. Shaxsan yoki fuqarolarga mahalla idorasiga kelib pasport ma'lumotlarini topshirish kerak va har qankini tasdiqlangan summalar bo'yicha chorvachilik, dehqonchilik loyihalari bo'yicha undan tashqari mahalla kreditlari bor, moliyaviy ommaboplik loyihasi bor. Unda kreditlar 13 milliongacha 21 oyda 3 oylik imtiyozli davri bilan beriladi. Keyin hamroh krediti, bu ayollarga beriladigan kredit.